Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Dr. Max dorisini me'yordan ortiqcha iste'moli natijasida bu dunyoda 18 jajji va go'dak farzandlarimiz ko'z yumdi. Ularning ota-onalariga Sog'liqni saqlash vazirligi va barcha tibbiyot xodimlari nomidan o'zimizni ta'ziyamizni bildiramiz. Mazkur ma'lumot viloyat tibbiyot xodimlari tomonidan vazirlikdan yashirilgan. Ushbu ma'lumotga ega bo'lishimiz bilan o'sha kunni o'zidayoq maxsus ishchi guruhi tuzib, huquqni muhofaza qilish organlari bilan birgalikda joyiga chiqib, har bir holat o'rganildi. Hozirgi kunda dori vositasini respublikamizda ro'yxatdan o'tgan, uni mamlakatimizga olib keltirgan va sotuvida ishtirok etgan bir qancha shaxslar huquqni muhofaza qilish organlari tomonidan hibsga olindi. Ushbu holatga panja orasidan qaragan, o'z vazifasiga loqaydlik bilan bee'tibor bo'lgan, kerakli choralarni vaqtida ko'rmagan tibbiyot xodimlarini mas'ul shaxslari o'z lavozimidan ozod etildi. Ming afsuski, bu ko'rilgan choralar bolajonlarni hayotga qaytarmaydi albatta. Farzand dog'idan kuygan ota-onalarning dardini yengillashtirmaydi. Ushbu ishga aloqador farmatsevtika xodimi bo'ladimi? Dorixona xodimi bo'ladimi? Shifokor bo'ladimi? Hali hammasi javobgarlikka qonun oldida tortiladi. Bunga hech qanday murosa bo'lishi mumkin emas. Yana bir bor, ushbu fojia ortidan o'z farzandidan jajji bolajonidan ayrilgan ota-onalar va ularning yaqinlari oldida ularni asrab qololmaganimiz uchun o'zimizni uzrimizni bildiramiz.